Hozir u kuni bitta usta, man o'zi bilardim-ku, endi bu darajadaligini bilmasdim. Bitta joyda ishlayotgan ekan, endi og'irroq ish. Siz hunar olmaganmisiz desam, ya hunarim bor, ustaman dedi. Uy ustasi, bunaqa devorni uy qurar ekan xullas. Zo'r-ku, shunday hunaringiz turib, to'g'risidan bu ish bo'lmaydi erkak kishiga. Qilmang buni desam, qoraga ustachilikni bezillab tashadim deyapti. Bezillaganimdan tashadim bu ishni deyapti. Keyin usta bo'lganimcha o'zim bilaman, ustachilik yengil kasb emas. Men o'zim devor, beton, tom, patolog, eshik rom qilgan bolaman men. Yaxshi bilaman ustachilik qiyinligini. Ha, qiyin bo'ldimi desam, yo'q deyapti. Ishlagan joylarimizdan haqlarimizni ololmayapmiz deyapti. Tasavvur qilyapsizmi? Hozir o'sha yerda kuniga necha pul topasiz? 100 ming, 120 ming deyapti o'sha ishda. Hisoblasam 3,5-4 million ekan desam, ha deyapti. Bu